Sendan bir iltimos qilaman bugun. Bu so'nggi so'zimdir, balki ehtimol. Uzr so'ramayman bu ishim uchun. Shunchaki yashagin deyman bemalol. Sevmayman, tushungin sevolmayman ham. Mani ketar yo'lim butkul o'zga yo'l. Xo'p degin qiynama, o'zingni sanam, yetmas orzularga uzatmagin qo'l. Bilaman xudbinman, kalta o'ylayman, san bilan kelajak ko'rmayapman ham. Ko'ngil berolmasdan qadam qo'ymayman, mansabga umidvor bo'lmayapman ham. Bilaman bir pasda dilingda gumon yoki haqoratdan qilasan hujum. Sezyapman, hozircha manman eng yomon. Eshitgin shu so'zim, eng so'nggi hukm. Baxtli bo'l, haqlisan, harakatam qil. Man bezib bo'lganman hissiz yashashdan. Intilganga sanam, astoydil intil. Charchadim birovga rosa o'xshashdan.